Salafilik tushunchasi. Bugun o'sha oxirgi suhbatni kim eshitdi? 2 soatga yaqin suhbat bo'ldi-yu. Sodiq Samarqandiy birodarimizning xos suhbatini tahlil qildim. Eshitmadinglarmi? Yo'q, eshitmadim. O'shani bir eshitib ko'ringlar. Biz aytib berayotgan narsa, ya'ni fosh bo'ldi, oshkor bo'ldi. Ommaning ichiga katta jamoatga chiqqanda chiroyli gapirib, odobdan, axloqdan, uquvvatdan, birodarlikdan, islom asoslaridan gapirib turgan do'stimiz xos majlisda, hojim xos majlisda og'ir gaplarni gapirib yuborgan. Xos majlisda og'ir gaplarni gapirib yuborgan. Masalan, hozir men Sodiq Samarqandiy birodarimiz desam, darrov trollar kiradida g'ibat qilyapti deydi. Vaholanki jonli efirda to'g'ridan to'g'ri ketyapti. Bu gapni hamma eshitadi. Va Sodiq Samarqandiy birodarimiz ham bu gapni eshitadi. Yusuf Davron birodarimiz ham bu gapni eshitadi. Ochiq oydin turibdi, hatto bunga ko'rsatishadi ham. Eshitdi, qanaqa g'ibat bo'ladi? Yuzma-yuz bo'lib turibdi. Men borib oldiga gapira olmayman. Mana yuzma-yuz gapiryapman mavzuga aloqada. To'g'rimi? Lekin Sodiq Samarqandiy birodarimiz 18 ta odamni yig'ib xos majlisda Buti deb gapiryapti. Butini kamsitib gapiryapti, uni g'ibat qilyapti. Joizmi? Joizmas-ku. Joizmas-ku. Yusuf Davron o'tirib olib Imom Maturidiyni, Imom Ash'ariyni gapiryapti. To'g'ri, ularning xilqati haqida gapirayotgani yo'q, lekin ularning maslagini kitoblaridan noto'g'ri tarjima qilib ularga tuhmat qilyapti. Joiz emas-ki. Biz endi indamas, bizni nimaga indamasligimizga talabgor ular. Chunki biz indasak, ularning qilayotgan ishlari fosh bo'lib qolyapti. O'shani oldini olish uchun bizga haligi aybdorlik loy otish prinsipini qo'llayapti. Otavur loyi deyapti, hech yo'q izi qoladi-ku deyapti. Ko'p odam shunaqa deb o'ylaydi. Avvalam aytdim, har doim yumshoq bo'laverish ham to'g'ri emas. Ayniqsa ahli bid'atga nisbatan yumshoq bo'lish mutlaqo to'g'ri emas. Ahli bid'atga, masalan, joy bersa, ahli bid'atga kulib qarasa, ahli bid'atni tarafini olsa, unga juda qattiq va'idlar bor. Chunki jinoyat to'xtamaydi. O'zi ahli bid'at kim? Lug'atda bir qancha ma'nosi bor. Bitta ma'nosi jinoyatchi. Jinoyatchiga joy bersa, sherik bo'ladi. Va jinoyatchi unga joy beradigan odamlar borligini bilsa, jinoyatga tashabbus qiladi. Men yetdasa aytdik yaqinda. Bitta o'sha Birlashgan Arab Amirliklarida 3 xonalik xonaga 18 ta ayolni joy berib 18 ta ayolni har kun nima ish qilishligini uy egasi biladi. Buyurtma kunduzi o'sha yerda uyda o'tiradi, kechqurun bar disketekalarga boradi, o'sha yerdan qattaga bir ana hindistonlik sassiq-sassiq odamlarni olib, o'sha sassiqlarni qo'lini ostida harom xarish ishini qilib, kelib qanaqa qiladi. O'sha guruhni bilgan bir odam aytayapti, uy egasi namozxon yaxshi odam deydi. Uyga egasi ham ayol kishi ekan. Qanaqasiga u o'sha odamlarga bizga u ish qilmayapti-ku, joy beryapti xolos, boshqaga ham arendaga beradi-ku deyapti. Sarlarni biladi-yu shu ishni qilayotganini. To'g'rimi? Bilib turib o'sha ishni qilayotgan odamdan pul olayotgan odam ular bilan teppa-teng, balki undan kattaroq sherik. Agar joy bermaganda edi, boshqa ham joy bermaganda edi, o'sha ifloslar u ishni qilmas edi. Qila olmas edi. Jinoyatchiga kulib qarash, joy berish katta jinoyatlardan hadislarda o'sha kelgan man ava muhdisan, kim muhdisga joy bersa. Boshqa hadislarda kulib qarasa, uni tarafida bo'lsa, bugungi istiloh bilan aytganda ahli bid'atga like bossa, uni qo'llab-quvvatlasa, uni qilayotgan ishini podelitsiya qilsa, Allohning la'nati bo'ladi. Nimaga? O'sha uni qo'llab-quvvatlaydigan odam borligi uchun jinoyatchi jinoyat qilyapti.
Jinoyatchi u asosiy forma emas. Unga sharoitlar qilayotgan, uni yo'naltirayotgan, unga imkon berayotgan, unga kulib qarayotgan odamlar bor. Ular ham sherik bo'ladi shunga. O'shaning uchun ahli bid'atga keskin muomala bor. O'sha va innaka la'ala xuluqun azim. Bu oyatni qachon o'qib qolishadi? Ularni bizi ulamalarımızın hakaret kılsa, ahli sünnanı malamat kılsa, İmam Maturidi, İmam Eş'arilerini matillerine tuhmat kılsa, onge cevap bergenimizde keskin cevap veremiz. Meyli bizi üslubumuz eken. Keskin cevap veriyemiz. Avval çırali eyti yapmiz. Yani notoru tuhmat kılıyapsız diyemiz. Keyin yana devam etse o tuhmat kılıyapsan diyemiz. Yana devam etse o badbah diyemiz. Yana davom etsa aytayapmiz ki, xavorijlar shunaqa bo'ladi o'zi. Deyapmiz. Keyin bizga nima deyapti? Sen payg'ambarimizni xulqidan xulqlanmagansan. Ya. Ajoyib ekanda, bular xohlaganda gapirar ekan maydonda. Xohlagan ishini qilar ekan, indalmas ekan ular. Indalmasligi kerak ekan. Mumkin emas ki, unaqa narsa bo'lishi mumkin emas. Qur'oni Karim. Payg'ambar alayhi salatu vasallam ge nozil bo'lishidan oldin Makka'da eng ishonchli odam kim edi? Payg'ambar alayhissalom edi. Eng suyukli odam Payg'ambar alayhissalotu vasallam edi. Eng maslahatga loyiq ko'rilgan kishi Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam edi. Makka-i Mukarramada Ka'bai Muazzamani buzib qayta qurganda toshni joyiga qo'yish to'polon bo'ldimi? Bo'ldi. O'sha to'polonda nima deyshti? Shuddan bir kishi kirib kelsa shunga beramiz deyshti. O'sha qo'yadi deyshti. Payg'ambarimiz kirib kelganda qabilalar hammasi nima bo'lgan? Xursand bo'lgan. Chunki aytishganki, bunga rozimiz deyishgan. To'g'rimi? Shu zot Qur'onni yetkazishi boshlaganlarida birinchi kazzobga aylandilarmi? Odamlarning nazdida? Majnun deyishdimi? Ikki marta Habashistonga hijrat qildi sahobalar deb yasholgani yo'q. To'g'rimi? To'g'ri. Bu joyda Ahli sunna val jamoaning keskin muomalasiga misol tariqasida buni keltirishimdan ko'zlagan maqsad ahli bid'atlarni Makka mushriklariga o'xshatish emas. Balki ahli sunnaning muxolif tarafdan u xoh musulmon bo'lsin, xoh mushrik bo'lsin, xoh buddist bo'lsin, muxolif tarafdan uchrashi mumkin bo'lgan vaziyatni tushuntirish uchun aytayapman buni. Ko'pchilik shunaqa deydi darrov. Meni dedi mushriklarga o'xshatding. Men mushrikka o'xshatayotganim yo'q. Tashbih, bizzot sifat bo'ladi. O'shaning uchun mana shunga o'xshagan vaziyatlarda xos doiralarda rosa g'ibatimiz bo'lyapti bizda. Xos doiralarda. O'sha ahli bid'atdan ikkitasi yig'ilib qolsa, meni zikrim o'tmasdan o'tmayapti ular. Nechta tavba qilganda aytayapti-da. Tavba qilyapti, ya'ni menga tavba qilmasin kerak emas. Meni yaxshi ko'rmasin umuman kerak emas. Chunki yaxshi ko'rishim o'zim yaxshi ko'rmayman, boshqa yaxshi ko'rishni xohlamayman ham kerak emas. Lekin xos majlislarda eng yengili haqorat qilishyapti. Og'irlari buni o'ldirish kerak deyshyapti. Nimaga? Ilmiy javob berganimizgami? Ilmiy javob eng og'ir gaplar. Meni gapim ko'p tarqatishyapti. Imom Bayhaqiyda sahih rivoyat turibdi. Imom Bayhaqiyning Shu'abul Iymonida turibdi. O'sha bir musulmonning obro'siga tajovuz qilish, arbar riba kelgan. Arbar riba riboning riborog'i deb kelgan hadis bu. Ribo haqida o'sha hadisning yuqorirog'ida riboni 70 dan ortiq xubasi bor, gunohi bor. Eng yengili onasi bilan nikohlanganga teng. Yengili. Arbar riba bundan ham og'irrog'i musulmonning obro'siga tajovuz qilish. Sahih hadis. Zaif turuqlari bor-da. Bu gapni gapirsak, birinchi nima deyshti? Bu hadis zaif deyshti. Farazan zaif bo'lsa ham musulmonning obro'siga tajovuz qilsa bo'la oladimi? Qarang-da insofni. Yo'q, bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Xo'p. Sahihligini ko'rsatdik. Mana sahih. Sahih degandan keyin mana bu deyapti, birov onasini haqorat qilyapti. Men emas u gapni gapirgan. Payg'ambar alayhissalom. Men yetkazyapman. Sen qilayotgan ishing noto'g'ri bo'lsa, sen tavba qilib qo'ya qol. Nima qilasan?
hadisga qarshi yurib. O'zini ota bobolari bilan faxrlanganlar otasinikini tishlabdi degan hadis bor İmam Ahmadda. To'g'ri. Hadis bu. Ha bu hadisni aytsak, bu hadisni abror mashnaqa qilyapti, yomon anaqa qilyapti deyishdan nima foyda bor? Nima? Shaxsiylashtirish nima foydasi bor? Nima foydasi yo'qki? Qarshi ahli sunnaga qarshi bo'lgan, muxolif bo'lgan odamlarga muomalatil misl balog'atda qoidasi shu. Masalan, inkor na qadar ko'p bo'lsa, tasdiq o'sha qadar ko'p bo'lishi kerak. Yasin surasida birinchi payg'ambarlar kelganda nima degan? Inni mursalun degan. Birinchida lom yo'q. Inni ilaykum mursalun. Inni ilaykum mursalun. Mursalun. Keyingisida la mursalun kelgan. Nimaga ikkinchisida la mursalun kelgan? İkincisi ta'kid. Çünkü birincisi de doğrudan doğru bir adamga kelib doğru gapni gapirishgan, Allohning payg'ambarlarimiz deyishgan, ular inkor qilgandan keyin ta'kid qo'shilgan. İnkor qo'shilsa ta'kid qo'shiladi. İnkor yana ko'paysa yana ta'kid qo'shiladi. Bu qoida bu. Ahli bid'at, ahli bid'at. Indamasa indamaymiz. Indasa jim turmaymiz. Katta sakrasa o'rniga o'tqizamiz. Vazifamiz bu. Bitta, ya'ni men shaxsiy ma'noda mutakallim qilib gapirayotganim yo'q. Ya'ni buni maqsad bunaqa emas. Men emas, hamma ahli sunnaning ishi shu. Qadimdan shunaqa bo'lgan. Ahli bid'at chiqqan, ahli sunna chiqqan ularga qarshi. Birinchi hazrati Ali radhiyallohu anhu hodisalari voqealarida qanchalik ular bilan murosaga kelishga harakat qildilar. Oy dediler, kerak emas dediler. Ular toki qon to'kmaguncha indamadilar ularga. Qon to'kkandan keyin ularni qonini to'kdilar. To'g'rimi? Qachongacha urush bo'ldi? Shu ular qurol ko'targandan keyin urush bo'ldi. Demak, İslam ummatining manbasi to qiyomatga qadar muhofaza qilinishligi Qur'onda sabit. To'g'rimi? Qur'on-i Karim bizga islomni qiyomatga qadar muhofaza qilinishlik vojibati Allohning zimmasida ekanligini ta'kidlaydi. Hijr surasida Alloh taolo aytadiki: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Inna nahnu nazzalna zikra va inna lahu lahafizun." O'zimiz nozil qildik, o'zimiz muhofaza qilamiz dedi. O'sha muhofazani maydondagi ya'ni praktikasi, tajribasi Payg'ambar alayhissalotu vassalom sahobalar, ularning shogirdlari, salafning bugunga qadar kelayotgan silsilasi orqali bo'lgan. Bu silsilaga qo'shilgan Allohning muhofizlariga qo'shilgan bo'ladi. Qo'shilmasa Alloh ularga muhtoj emas. Hech kim xizmat qilmasa Alloh o'zi muhofaza qilaveradi deyiladi. Faqat bu joyda o'sha muhofazani usuli insonlar bilan bo'ladi. İnsonlarga yuklatiladi bu vazifa. Qilsa alhamdulillah Alloh taoloning ajrini oladi, qilmasa Alloh ularga muhtoj emas, boshqa odamni chiqaradi.